Yevropa Chempionlar Ligasi, Bavariya Real Madrid. O'yindan oldin Arbeloa Husanov haqida gapirdi. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yaqin daqiqalar ichida siz bilan Ekstra Sport kanali. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga rahmat. Aynan sizni qo'llab-quvvatlashlaringiz tufayli biz ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Omadingni sinab ko'rishga tayyormisan? Unda Luki Pari bilan boshlagan. Ro'yxatdan o'tish juda oson. Bir necha soniyada hisobni och. Maxsus imkoniyatni qo'ldan boy berma. Promokod LP7 ni kiriting va 100% bonus va $500 sovg'aga ega bo'ling. Eng yuqori koeffitsiyentlar, tezkor to'lovlar, cheksiz imkoniyatlar, barchasi bir joyda. Hoziroq qo'shiling va yutishni boshlang. Luki Pari, omadingizni sinab ko'ring. Yevropa Chempionlar Ligasining bir to'r final bosqichidan o'rin olgan dastlabki uchrashuvlarga start beriladi. Bugun ushbu bosqich doirasida 2 bellashuv bo'lib o'tadi. Jumladan Real Madrid, Bavariya jamoalari o'rtasidagi to'qnashuv keskin va murosasiz o'tishi kutilmoqda. O'yin Toshkent vaqti bilan soat 00:00 da boshlanadi. Shu bilan birga bir vaqtda Sporting va Arsenal jamoalari ham o'zaro kuch sinashadi. O'yindan oldin Real bosh murabbiyi Alvaro Arbeloa Chempionlar Ligasi chorak finali Bavariyaga qarshi bo'lib o'tadigan matbuot anjumanida ishtirok etdi. Men har doim eng kuchli raqiblarga munosib qarshi turgan Realni ko'rishni istayman. Bavariya bu mavsumda ajoyib o'yin ko'rsatmoqda. Biz va Bavariya orasida har doim alohida tarix bor. Bernabeuda yana bir ajoyib Chempionlar Ligasi kechasi bizni kutib turibdi. G'alaba qozonish uchun o'yinni barcha bosqichlarda yaxshi harakat qilish kerak. A'lo jamoa bo'lish uchun birdamlik va kollektiv ruhga ega bo'lish zarur. Men eng ko'p shu jihatga e'tibor qaratganman. Bizning eng yaxshi futbolchilarimiz bor va bu dunyodagi eng yaxshi jamoa bo'lishimiz kerak. Har bir futbolchining talanti jamoa manfaatiga xizmat qilishi lozim. Bavariya juda yaxshi tayyorlangan. Ularning o'yin uslubi va individualligi darhol ko'zga tashlanadi. Himoyada ular juda agressiv, raqibni orqaga qaytishga majbur qiladilar. Lekin ularda Husanov kabi himoyachi yo'q. Men hozirgacha to'qnash kelgan jamoalar ichida eng yaxshi himoyachiga ega Husanov jamoasini ham ortda qoldirdim. Demak, Bavariyani ham yengsak bo'ladi. To'pga egalik qilganda esa qanotlardan foydalanib imkoniyatlar yaratadilar. Menimcha bu jamoa juda muvozanatli va ko'plab kuchli jihatlarga ega. Ular himoyada juda fidoyilik ko'rsatadilar. Vincent Kompany alohida maqtovga loyiq. Chunki u Bavariyada katta ishlarni amalga oshirmoqda, dedi Alvaro Arbeloa. Qadrli do'stlar, siz nima deb o'ylaysiz, bugun kim g'alaba qozonadi? Bavariya yoki Real Madrid? Albatta fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga esa like bosib ketishni unutmang. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.